18, 17, 16, 20 yashar qizlar, bolalar daydi yurgan, pishirib qo'yibdi bularga. Kechasi 10, 11, 12 da yuring. Bir vrach bo'lsa ekan operatsiyadan kelyapman, uchastkovoy bo'lsa ekan ishdan kelyapman, deputat bo'lsa ekan yig'ilishdan kelyapman desa, kim u? Bunnini artalmaydigan bolalar sang'i yuribdi. Sayoq yursang tayoq yeysan degan. Payg'ambarimiz shomdan keyin bolalarni ko'chaga chiqarmanglar, chunki shaytonlarning yomonligi kechasi boshlanadi deganlar. Shuning uchun jinoyat, yomon, xunuk ishlarning juda ko'pi kechasida bo'ladi. Qumorbozlar ham bilsalar kechasi to'planadi, 12larda to'planib sahargacha o'ynaydi. Yani itdan battar fohishalarni ham ko'ringda, kunduz topa olmaysiz. Hamma sasi yotadi. Kechasi chiqadi ovga. Och qolgan itga o'xshab turadi. Ikkinchi och qolgan it keladi, olib ketadi. O'zi bugun olib borib nima qilgan, mana nima qilyapti? Kecha xuddi o'ziga o'xshagan bitta paskuda o'sha ishni qilib tashlagan. Ko'ryapsizmi? Bularda na did bor, na bir farosat bor, na iymon borda bularda. Shundaylar bugun bulg'ab tashlayapti hamma yo'q.